Assalomu alaykum, musofirda yurgan aka-ukalarimiz, opa-singillarimiz. Kimdaki dokument ishlarini hal qila olmay yurganlar bo'lsa, Moskva shahar va Moskva oblastida yurgan aka-ukalarimizga dokument ishlari bo'yicha qilib beradigan akalarimiz bor. Bemalol telefon qilish lozimki, ekranda ko'rinib turgan nomerlarga iloji boricha dokument ishlarini tez hal qilib beradi, qo'ldan kelgancha bog'laningizlar, telefonga chiqingizlar. Mana Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'onda katta kurashimiz boshlandi, katta polvonlar chiqib boshladi. Dam olib turinglar. Promo boshqa qilamiz. Kirgandan hadam eslatamiz. Like bosib qo'llab-quvvatlab turaverasiz. Qani unda videoni boshladik akalar. Bismillahir rohmanir rohim deb kiraverasiz xudo xolasa. Sizlar yaxshi ekan mana. Hozir Termiz nomidan Husniddin polvon kurashyapti. Bosh vakilimiz Zafar aka. Bekorlar 20 minut muhlat beringlar. 20 minutda hech narsa qilmagan odamni ajrashtirdi. Ha. Shilta bo'lib qolmasin. Boshqa-boshqasini ko'raversin. Like bosib, qo'llab-quvvatlab turamiz akalar. Agar ertaga soat 10 da Bandixon tumaniga kurash bor, boraverasizlar. Qadir saqib, gruppalarga tarqatib yuboraverasiz. Kimdaki yordam qilmoqchi bo'lsa, karta raqamlarimizni qo'yib qo'yibmiz. Yordam qilsangiz, bemalol tashlashingiz mumkin. Xalq banki telefon raqamlarini kiritib qo'yibmiz. Bor ekansizga, mana akalar. Efirdamiz, karta emgidek. Sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilamiz. To'y egalariga ham rahmat, mana shuncha katta palonlar yig'ib, chaqirib, katta kurash qilib beryapti. Bosh vakilimiz Zafar aka mana. Zafar aka bugun chiroyli qilib o'tkazib beradi. Sho'rchida ham kurash bo'lyapti. Sho'rchida ham boshlangan bo'lsa kerak, lekin anig'ini bilmayman, nechida boshlanishini. Bir xillar aytayapti, soat 2 da boshlanadi, lekin hamma katta palonlar shu yerda deyapti. Yoqdagilardan so'rasak, boshlandi o'zi deyapti. Endi bilmadik, qanday bo'ladi. Barcha ko'rsatib o'tamiz. Muhammad Karim bormi, Zohid bormi, Zohid Muhsin palonlar bor, Muhammad Karim palonni bilmayman, jonga kelmagan. Qolgan Samarqand palonlar hammasi shu yerda. Keyin xudo xolosa yana kurashlarimiz belgilandi. Samarqandda ham katta to'yimiz bor ekan. 18-sentabrda Samarqand viloyati Pazarg'on tumanida Bog'onali qishloqda juda katta kurashimiz bor ekan. Xudo xolosa uni ham reklamalarni chiqarib boshlaymiz. Boya telefon qilib aytdi, iloji boricha reklama qilib qo'ying, hamma palonlar eshitsin dedi. Yozing, Muzaffar polvon deynovdan. Bu kurashimiz Jarqo'rg'ondan Arslon polvonga bo'lyapti. Bo'yna zoting nima edi? Kachta qanday? Kachtadan birdan aytingizlar. Qara bo'lsa o'chiramiz aka. Ana. Musulmon polvon, Denovdan. Kurash bo'lyapti. Sanjar polvon, Qumqo'rg'on. Sanjar polvon ham kurashyapti mana. Amin. Qara bo'lyapti. Yo'q aka. 720 ga bir qo'yib ko'ringlar, qanday ko'rinadi ekan, keyin aytasiz. Jasur polvon. Jonbek polvon kelmagan, atak qolgan polvonlar hammasi kelgan Samarqanddan. Xudoyarxon polvon, Sho'rchidan. Zohid polvon ham shu yerda, Muhsin polvonlar ham shu yerda. Muhammad Karim polvon yo'q bo'lsa kerak, qolgan katta polvonlar hammasi shu yerda. Tojikiston polvonlari ham ketdi. Kachta qanday ko'rinyapti akalar mana? 300 ga yaqin odam tomosha qilyapti promo efirda. Ishlarga omad debdi. Rahmat hammalaringizga. Like bosingizlar, qo'llab-quvvatlaringiz mana. Kurash boshlandi. Kachta vobshe zo'r. Sentyabr oyiga Samarqandda ham to'ylar belgilandi, kurash to'ylar. Hozir uni ham reklamasini qildiramiz. Aytib-aytib o'tyapmiz mana. Bosh tovoqqa tuya, ikkinchi tovoqqa toy, uchinchi tovoqqa ho'kiz qo'yilgan. Keyin qolganlari 80 million so'm pul sovrinlari bor. Qo'chqor sarkalari ham bor. Bugun bo'lyaptimi? Albatta bugun bo'lyapti. Keyin akalar, yangi kelganlar bo'lsa, tasodifan kirib qolganlar bo'lsa, YouTube kanalimizga podcha so'yib qo'yinglar. Xudo xolosa 100 mingta bo'lishimizga ozgina vaqtlar qoldi. 100 mingta bo'lsak bir osh beramiz muxlislarga, xudo xolosa. Bir Amerikadan knopka olsak, 100 mingta bo'lsak, nasib bo'lsa sizlar yordamlaringiz bilan juda ham xursand bo'lardik. Yaxshi kurash bo'lyapti. Assalomu alaykum hammaga. Like bosingizlar, podpisatsiya bo'lingizlar.
Patiskan bosingiz ayamasdan. Yozing, Akbar Polvon, Garqo'rg'ondan. Xo'p, Sofxon Ishonboyga salomlar yetkazamiz. Xonzadan. Ekoga bitta chora qo'yib on. Amin. Xudoy xolingiz. Like bosing, ishdan chiqmasin akalar. Albatta, iPhone ham esda turibdi. iPhone ham qo'yamiz, xudo xolasa. Faqat 100 mingta bo'lsak, xudo xolasa. Teng kelasan. Oldin 100 mingta bo'lay, Amerikadan klubgacha olay, YouTube kanalimizga kel, ish qilamiz. iPhone'ni ham beramiz, podarka qilamiz. Ha, joy. O'ral aka, o'ral aka. Rahmat sizga debdi. Rahmat sizlarga ham. Kasbda qanday bo'lyapti? Shunday yozingiz. Shohruh polvon. Jonibek polvon kelmagan, Samarqand qolgan polvonlar hammasi shu yerda. Tojikiston polvonlari ham kelibdi. Yetaga 500 ming so'm pulim. Zax polvon ham bor. Sizdan ziyod odam tomosha qilyapti. Like bosib ketaverasiz aka, kirgandan. Siz like sizda aylansin debdi. Sizlardan ham like aylansin akalar. Sizlarga xizmat qilamiz qo'ldan kelgancha. Bakovul kim? Zafar aka, Zafar Bekovul. Assalomu alaykum, Nuriddin aka, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi akajon? Rahmat hammalaringizga. Mana shu YouTube ga kirib kelganim bir mana shu Nuriddin akani tanaymiz. Rahmat sizga. Assalomu alaykum, brat. Bizning qishloqda bo'layapti. Qayrag'och mahallami? Albatta, Qayrag'och mahalla. Sizlar mahallalaringizdamiz. Xulolni yaxshi yetib keldingizmi? Ishlarga omad debdi. Ramaz akaga yetib keldik. Shu yerdamiz. Sizlar yaxshimi? Sizlarga aytib turingiz. Xulolni xormang debdi. Rahmat Farmon aka, assalomu alaykum. Samarqandda kurash bor, yana eslatib o'taman. 18-sentabrga hamma polvonlarga aytaverasizlar. Kelsin. Rahmat Nuriddin aka. Shermuhammad Jangriyev ham shu yerda. Ukam charchama debdi, rahmat. Turkiyadan salom. Shermuhammad borma, bor. Shu yerda ularim. Lalin ishlaga omad debdi, rahmat. Bobur aka, rahmat sizga ham. Buxoro polvonlari ham shu yerda hammasi. Rahmat. Yerobotdan. Like bostiraveringiz akalar. Ko'payaversin, qancha like bo'lsa. Yaxshi, zo'r kurash bo'lyapti. Lekin bitta bloger men ekanman bu yerda. Qolganlari yangi blogerlar. Otabek. Ochakov. To'rt kun toshkentga borganga, yo, mayli adresini. Albatta. Sovrindamas Bakovilda. Bosh Bakovil qancha zo'r o'tsa, kurash shuncha zo'r qiziydi. Lavlo otangga rahmat. Senga ham like bizdan. Rahmat Abror aka. Nizomiddin polvon. Sog' bo'lingizmi? Asad polvon. Binodan. Ekoga 300 ming so'm pulim. O'rtak turib. Qolganlar dam olib turadi. Ya, sen kurashding kusen endi. Anvar akaniki deganday qildi. Anvar aka degich akamiz to'y qilib beryapti ekan 18-sentabrda. Hamma palonlar taklif qilib qolamiz. Hozir Zafar akaga aytirib, reklama qildiramiz. Gap yo'q, mana Sanjar palon ham yaxshi kurashyapti. Qashqadaryo palonlari ham kelgan bo'lishi kerak, lekin bugun Shurchida ham kurash bor. Rahmat Bekzod aka. Like bas qo'llab-quvvatlab turaveringiz. Qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Keyin podelsa qilingizlar, podpisatsiya bo'lingizlar. Sami g'alabani podpisatsiya bo'lingizlar, 100 mingta bo'laylik, xudo xolasa. Ozgina vaqtlar qoldi. Surxon sport YouTube kanali 100 mingta bo'lib qo'yibdi. Bizlar ham 100 mingta bo'lsak, xudo xolasa juda yaxshi bo'ladi. Hey, ana shu oq ko'ylaklik zo'rlar bu. Ana hal desak bo'lmadi. Tamaygani o'sha yerda turib tursa, o'sha yerda joylaysan. O'ting, o't meydan. Sunnatullo aka, kattakon rahmat sizga ham. Nurbek polvon shu yerda, Shirin polvon, Bahrom polvon, keyin Jonibek polvon, Buxoron Jonibek polvon ham shu yerda. Bilganlarim, taniganlarim. Ana halol. Polvonniki halol. Nurali aka, assalomu alaykum, rahmat. Akam, qandaysiz? Ishlaringiz yaxshimi? Muhsin polvon ham shu yerda. Xorazmdan lekin polvonlar ko'rmadim. Qoraqalpoq polvonlari bor. Rifat polvon edi, adashmasam. Ular ham shu yerda. Samarqandlik Jonibek polvon kelmagan, lekin qolgan Ruziboy, Izos,
Yaş balonlarımız hem eski giden şu yurda. Canımı kim yaptı? Buradan etken yaş. Bir yaşlarla dua bir gelme yok. Bana köyü izleyen Ziyad odam tamış akıllı yap. Patpis etseyim taşıyıp, like'an bastırıyız akıllı. Rahman diken, adı düşüyor hem bana. Labs labs bana. Her köreşke kigen vakti, promo efer minden. Like basış, patpis etse buluş sizlerden. Rast balonam şeyde, birge geldik. Rast çıkan yok abi. Sıraş balon diye davra geçin. Kulağıldın, ben İrkutski'de kuru yapın. Rahmet. Depti. Rahmet akıcan, sağ ol izi. Musafirde yürüyen akı ülkelerimiz aman olsun. Benim yüzümde atağınan musafirçilikte. Olaram aman olsun. Hemen az aman olsun. Karasını da sağırdım balon. İlk avu 300 bin sen pulu. Uşaklı kuru. Vermin, vermin. Kebittin. Здравствуйте. Моя нужна Зафар брат. Телефон номер можно. Телефон номер номерам сташа коям. Зафар Зафар бекол номер керек болса, Telegram группага кирсеңиз, мен теле беремин. Бандыхондан кыямдым болгон. Шер Мухаммад болгон Жаркоргондон 2. Өзү Самарканга кеткендим өткөн сафар. Намунадан чыгып, яна кайтып келдим мен. Акалар коймады. Лалым барып өзүн көрсөтмөсөң башка вариантым жок деди. Келдим мен. Айыл чарчасак ам, сизге кызматтанбыз. Lekin sentyabr bilmayman qayerda borligini. Xabarim yo'q. Bilganlarni aytib-aytib reklama qilyapman. Kechikib ketdi, kechikmaydi bundan buyon. Kurashlar reklama qilish akalar pullik. Xato tushunmaysiz, YouTube pul to'lamayapti hozir. O'zining kimni to'y qiladigan bo'lsa, aloqaga chiqsa, Telegram, WhatsApplarim bor, telefon raqamim ishlamay turibdi. Yangi sim karta olishim kerak. Endi yangi sim karta olsam, nomerlarni aytib o'taman, telefon raqamim. Lekin Telegram nomerlarim shu eski nomerda ishlab turibdi. Bekmurod Polvon yo'q, Bekmurod Oltiboyevlar. 500'den ziyade odam tamasha qilyapti. Kitob balonlar, Qashqadaryo balonlari ham kelgan. Ya birinisi beringlar. Ajrashganga hech bo'lmasa yo'l puli beringlar. Qiymas ekan. Sher Muhammad shu yerda. Sher Muhammad balon shu yerda. Akalar aytib o'tayapman. Achiq qilmangizlar. Qo'ldan kelgancha aytib o'tib ketyapman. Nomit bo'lmasin. Keyin akalar, ko'p so'kmangizlar. Xizmat qilib beryapman qo'ldan kelgancha. Bu yerda ayollar ham bor. Ayollar ham tomosha qilayotgan. Ko'p opalarimiz, singillarimiz ham yozib qoladi. Qayerda kurash? Shu palonga bali chiqmiz deb. So'kinmangizlar. Efirda qizlar ham, ayollar ham bor. Chunki meni o'zimni onam ham ko'radi. So'kinmangizlar, iloj bo'lsa. Hurmat qilingizlar. Bekavor Zafar aka. Bosh bekavor. Ajralatgan o'tdi. To'ylarga reklama qilib berib borib, xizmat qilishi bilan 500 ming so'mdan akalar. Dangal aytgan yaxshi. Hokaning nara qotir. 1 metr 2 metr. Chunki qiladigan ishim halol. Ki Alixon bilan sheri kelib turibman. Ki. Qashqadaryo bilan Alixon. Vladivostokdan salom. Zafar hojiga salom ayt. Bundan buyog'i kurashni Zafar hoji olib bersin. Xo'p, Sharif aka aytamiz akalar. Ko'rchidan Alixon bo'lon. Salomat Nozing, Qashqadaryo, Usmonxon polvon, ekavga bir chori qo'y 200 ming so'm pulim. Omin, tilak bor. Hammalaringizdan, hammamizdan Alloh rozi bo'lsin. Qo'limizdan kelgancha ko'rsatib boryapmiz. Yana bir marta e'lon qilaman, agar kelmasa mana zotin to'liq beramiz. Bekor faqat polvon chaqirish bilan ovora bo'lmaydi. 3 marta chaqirgandan keyin chiqmasa, zotini to'liq beraverasiz. Ulug'bek aka sizga ham rahmat akalar. Koreyadan salomlar. Rahmat akalar. Jonlaringiz sog' bo'lsin. 600 ga yaqin odamlar tomosha qilyapti. 600 ta yetkazib qo'yinglar. Sira-sira layklar. Ko'p qaytarmayman. Qaytarsam ham ko'p gapiryapti. Laykka to'ymaysanmi deb. Unday emas. Layk bosib qo'yinglar. Bo'ldi. Podpisasi ham esdan chiqmasin. Podpisasi qilib qo'yinglar. Hozir qiladigan ishimni ma'qullab, mehnatni ma'qullab, bitta-bitta layk, bitta-bitta kommentariya, keyin podpisasi qilib qo'yinglar. Endi shoshma, qayt. Sen ekaningdan oldin turdi. Navbat yaxshi narsa. Orqaga qayt ekon. Mayli orqaga qayt. Tojikiston polvonlari ham kelibdi, mehmon polvonlari. Rahmat Sharif aka. Almatadan tomosha qilayotganlar ham ko'p ekan. Rahmat hammalaringizga. Xo'p, xo'p, aytaman. Yozing, Sayfiddin polvon Jarqo'rg'on. Zafar aka Addush aytaman. Hammalaringizga Buxoro. Ekavga. Duoy fotiha beraman.
Ben palonlar yaxşı kürəşə yaptı. Ana xalo. Ekranga. Plastik ekran razmirini qaryadan debdi. Rahmat hamalaringizga. Amin. Xudo xolimiz. Razmir aka sizga ham rahmat. 2-ga 2 bo'lishi ham mumkin. Prama efirda da. Ko'rsata olmayman. Telefon bo'lsa ko'ringiz. O Javohir palon ham chiqdi ana. Gel yok palonumuz ya. Sentyabrga kurash bor. Qilamiz. O'zingiz xizmat qiberasiz, qila oldim. Bo'ldi Ulug'bek aka, xudo xolasa. Chiroyli qilib qiberamiz. Xizmatlarimiz pullik, bor xizmat qiberamiz. 500 ming so'm bo'ladi. Shu bitta palonga zot bermasang, blogerga bitta zot bersa, mana xizmat qilib beraveryapti. To'ydagilarga ham rahmat. Mana bugun rozi qildi. To'y boshlanmas. Hammasiga rahmat. Men Yujni Saxalindan debdi. Rahmat. Ha, rahmat Bezod aka, sizlarni hurmatlaringiz bor. Obunachilarimizning hurmati bor mana. Kelib turib xizmat qilib beryapti. Rahmat hammalaringizga. Addushi. Zahid palonlar ham shu yerda. Javohirda hali sherigi chiqma. Sherigiz kim? Sherigi aylanmani yigitni sherigi. Zafar aka, muxlislaringiz so'rayapti, bitta duo qilib bersin chetdagi musofirlarga deyapti. Xudo xolasa duo qilamiz. Bo'ldi, mana duo qilib beraman deyapti. Xudo xolasa. Ana duoni qilib beraman dedi, aytdim mana, yetkazdim. Agar bankka kartani qo'ydim, kimda dedim? Ko'p akalar telefon qilib chiqyapti. Xulo oldim, bank kartasini qo'yib qo'ying. O'zimiz yaxshi ko'rgan palonlarga zot tashaymiz, shuni qo'yib berib, aytasiz deganiga qo'yib berdim. Qo'rg'ondan Bahodir palon. O'lmas. Qashqadaryodan O'lmas palon. Like ham bosib qo'yamiz. Bitta duxovka 300 ming so'm. Yaxshi kurash bo'lyapti. Ekoga 500 ming so'm. Ana Javohir yana kurashyapti. Xo'p, Mirjalol aka qo'yib beraman. Bekmurat Oltibayevni nimalarni olib berib, chiroyli qilib. Yaxshi kurash bo'lyapti. Xudo xolasa taxta bozorlarni ham tushirib beraman. Niyat bor. Jasur bormi Norquvat ukasi? Jasur palvonni tanimas ekanman. Shu yerda bo'lsa ko'rsataman. Mardon aka rahmat. Shahris palonlar bo'lsa kerakdir. Ha? Qashqadaryo ham palonlari ham shu yerda ekan mana, gap yo'q. Hammalarga rahmat. 700 kishi ko'ryapti. Like bosib qo'yamiz akalar. To'ylarimiz ko'p xudo xolasa. Ana halol. Yo'q, seniki ham bo'lmadi. Qalolmas ekan. Qalolmas. Bir otganingda tushmadimi, tortyapti. Qayta kurash. Bugun bo'lyapti kurash. 28-sentyabr. August degan. Uzr. Zaf palonlar shu yerda. Alixon chiqsa olamiz. Alixon ham shu yerda. Rahmat Mirjalol aka, gap. Jonlaringiz sog' bo'lsin. Kashta yaxshi ko'rinyapti, shuni yozingizlar. Samgilovni kashta kerak bizga.
Canibek palvan kim egen? Bakın palvanlarımız hamas yedi. Ezoz, Ruzuboy. Yavaş palvanlarımız hamas yedi. Canibek yok kim egen? Tursun etken az. Kulaldınız dipti. İsmiyiz yavaş yedi dipti. Çin ismin Kulaldın. 96. yılın. Samarkand Vilayet Pazargın Tümanlı. Hayırda kuraş, hayırda kub karbısa biz şey oldu. Kaysı Vilayet, kaysı tüman, ya ki kaysı devlet bu sefer çıkıp geliyapsız. Korkan'dan İlhan Polo. Bu da kalırsa kub karda musabaka bile yapken Türkiye'de. Mocid bu harf alışma mümkün. Halbuk pasa, dokümetler. Korkan'dan Hasan Polo. Kişkine Ramza'dan kim egen? Yerimizden Cansır Polo. 200 bin sun pulu bu. Yazın, Angor'dan falan polvan. Şerabat'tan Asad polvan. İlk orada 500 bin sun pulu. Bugün kasbı diyeyim, tuy var, bilhassa. Kaç kadar öyle yaptı. Carkurgan da böyle yaptı. Angarlık polvanlar hem çevirdi. Raş 94. yıl. Sakiz kişi tamaşa kılıyor, sakizse yetkisi koyalımız akıllı, layıktı. Bukhara'nın balonlar çıkanıyor kal. Öş balonunu verin, kukka. Birini yok, kalıyor şuna. O da kalırsa böyle kukkarlar diyeyim, kuzatağımız. Muhlisler, sizlere hem sağ buluyuz, hem işe. Katta balonlarımızın şu yurda. Mehmon polvonlarni olishtiringlar, mehmon polvonlari. Chekkadan kelgan polvonlar. Evetanki. Yozing, Muzrabotdan choy berdi polvon. Bomba polvonni dadasi Nurbek polvon. Olimlar uchib qolsa kerak. Bomba polvon chiqadi, chiqmaydi, aniqni bilmayman. Alloh Dargaha kabul qilgan bo'lsin, bomba polvon dadasini olimdan o'tib qolgan ekan. Endi kurashlarga chiqadimi yo'qmi, anig'ini bilmadim lekin. Yana ko'payib ketdi. Kecha eshitdim polvonlardan. Joylar jannat bo'lsin. Davay, uzib o'ydi shunda, javob. Hayrli. E, olishay, olishay, bo'lsin, olishay. Hayrli. Yetti zekim nerede bette koyup görünüzler, size zor buluş gerek. Sarılar falan hem kigen bulsak gerek, anladın mı benim? Akmalaka rahmat sizlere. Kılık yaşımız şu. Sizlere kursat verir, size yaş kuramız. Hürmet kulağımız, kirlilik bana. Bir iki kımadık yaplarınız. Bir de bloggerler yok iken, çünkü hep hizmetli bir yapma. Hop, bu da kolası. Yokuş pazarlarda mı haber almış? Zakireke rahmet. Polvonlar davradan çıkamız. Yolumuzu çekkede oturken hemen oluşturalım bunu kara. Hemen oluşturalım. Kaç tuha kanda yakala? Bitti yazı izlerçi ben 800 yakın ondan tam uşaklı yaptım. 700 yakınlaka bir koyup kuyruğun izler. Sivas kanda. Bo'lmadi, bo'lmadi, qayta kurash. Debitdan. Kim? Karta nomeri nimaga qo'yilgan? Qo'yilgan desalaringiz, masalan, Suqrot polvon 250 ming so'm. O'zini yaxshi ko'rgan polvoni bor. Tojikistondan bir akamiz bor, Boboshida degan. Qo'rg'ondan Abdulla polvon. Zohid polvon muxlisi. Sherobotdan Samandar polvon, ekoga bitta chora qo'yib. O'sha kishi karta nomerlarni qo'yib qo'ying, kimdir o'zini yaxshi ko'rgan polvoni bo'lsa, zotda aylasa,
sizga TL bersa, siz aytib berib qo'ydirasiz. Yozing. DNO'dan alim polvon. Kim qo'yadiradigan bo'lsa, tashlasangiz qo'ydirib beraman. Anordan alim polvon. Ikki olgan bitta chori qo'yib bor, qolganlar dam olib turamiz. Dam olib turamiz. Ilhom aka, rahmat hammalaringizga. Ha, birovga ziyon bermaydigan darajada jingina o'tirsalang olishasizlar. Ana shunday. Hozir sirias qochyapti. Yana bir bor aytib o'tamiz, eslatib, yangi kelganlar bo'lsa, 18-sentabrga Samarqand viloyati Pazdorg'om tumanida juda katta kurashimiz bor. Uni ham reklamasini qilamiz. Palonlar ham ko'rayotgan bo'lsa, eshitayotganlar bo'lsa, kelingizlar hammalaringiz. Keyin 16-oktyabrda yana Samarqand viloyati Pazdorg'om tuman Chandirlarda, ya'ni Jonibek palvonning qishlog'ida juda katta kurashimiz bor. Super tavoqqa avtomobil qo'yilgan, yangi salafon. Xudo xolasa uni ham reklama qilamiz. Pazdorg'om tumanidanman o'zim. Jonibek palvon kelmagan bugun. Qolgan palvonlarimiz kelgan Samarqanddan ham. Maqaraga boshdi bular. Yaxshi kurashlar bo'lyapti mana. Shiral Jo'ray palvon bilmayman, aniq kelgan yo'q. Yozing, Oltinsoydan Humoyidin palvon. Alixon palvon ham mana kurashadi. Kerobotdan Shahzod palvon. Ikkovga 400 ming so'm puli bor. Muhammad Karim palvon yo'q bo'lsa kerak. Abdurazim palvon Angordan. Ko'p palvonlar kelmayapti ana shu Muhammad Karim palvon. Ikkovga 300 ming so'm puli bor. Sardor aka nimani aytyapsiz aka? Rashid palvon ham bor. Dino Alini bilmayman. Tanimaymanda chunki u palvonlarni. Buxoron palvonlari ham shu yerda. G'ayrat palvonni ham tanimasam kerak. Tojikiston palvonlari ham shu yerda. Batir palvon kelganmi? Qashqadaryo. Dam bo'lsa kerak. Qamashi, Batir palvon kelgan bo'lsa kerak. Chunki bugun Qashqadaryo palvonlari ham kelgan bo'lgan bo'lishi kerak. Siz yomon xirra deyapti. 720 ga bir qo'yib ko'ringizlar, qanday ko'rinadi? Shurchida kurash hamma har xil aytyapti. 11 da boshlangan deydi, biri 2 da boshlanadi deydi. Jonibek palvon bor edi. Shu Jonibek palvonni davraga chiqaringlar. Buxoron Jonibegi. Buxorodan Jonibek palvon. Kel, endi palvon olishtiraylik bo'ldi endi. Og'ayinchilik hammasi o'tib bo'ldi. Samarqand Jonibegi kelmagan, Buxoron Jonibegi shu yerda. Yerdan yo'q, chaqirib olishtiramiz. Ha, akalar. Qo'limizdan kelgancha xizmatdamiz, har doim. Ichki ishlarga aytish kerak, qo'ymaslik kerak. Dino Shohruh, bilmadim. Kelsa kerak, adashmasam. Do'stman. Zohid palvon bilan yana chiqsa kerak agar kelsa. Kela, mana Jonibek palvonga. Sanjar bormi Sanjar? Surxon Sanjar. Men chaqirgan odam kelaveradi. Bek halol haromga qarab turinglar. Buxoron Jonibegi chiqdi mana. Ikkovining ismini yozasiz, kiyinib kelar zotini keyin e'lon qilamiz. Omin. Xudo qolingiz ikkovi. Jonibek palvon Buxoroniki mana chiqdi xudo qolasi. Gap yo'q. Yaxshi bo'lyapti kurash. Hozir chang demasak yaxshi bo'lyapti. To'qqiz kishi ko'ryapmiz. To'qqizta yetkazib qo'yaylik akalar. O'zbekistonni qaysi viloyatlardan ko'ryapmiz ko'proq? Xorazm, Qoraqalpog'iston, Buxoro, Navoiy, Samarqand, Qashqadaryo, Surxondaryo, Jizzax, Sirdaryo, Toshkent.
Vadi taraflardan. Var mı akalarımız? Durmuyor oğlum, çakırıp olama. Sen ne mi? Olimpiski çempiyon musun? Ayaklarına tumorlar böyle bakın sen. Andıcan, Namangan, Farg'onadan var mı kurekken akalarımız? Muhlisler. Alkan Palvan'a kureşe yaptı da var. Tacikistan, o ana. Türkmenistan'a var mı? Kırgızistan. Rusya. Avrupa devletlerden. Yerden çakırmayınız Palvan. Yerde darodas yapıldı, boldu. Kazakistan. Oldu. Böyle de oturup dursun, o yüzden tera ile adam çakır olan. Rahmat amalar. Çakır olan. Köp sınavımız, kanık. Kaysı bol ettin köpürak eken, hekelerimiz, tam aşakalı uçlu. Sırkandere'den mi, Kaşkadere'den mi, Samarkand'dan mı, Navoyi, Bukhara, Farazın, Karakalpak. Ooo, ana Amerika'da yürge hekelerimizden köpür eken. Tok işte etkisi koyak şu, like diyeyim sana sırası. Ekon acılarız vaktin kıyırdı da. Gel, ol vaktin var da boş kapına alış işte. Yürgürmem teki kıyasın. Ekon acılatın. Amerika, o ana. Akalarımız köp eken. Canları sağ olsun. Musafirde yürgenler, tam canı sağ olsun. Özüm deyim, ota-onam musafirçilikte. Onlar aman olsun, sizler aman olayızlar. Muhlisler aman olsun. Ümit balon, rahatlık, barma dedi, bar buluş gerek. Assalamu alaikum, hulaldın eki, yakşı mısın, sağlıklı yazı yakşı mısın, bir ıltımas bari idi, İrgaşık, Cürebek'ini tuğulgen günü, bilen tabirle yubarın ıltımas etti. Cürebek balon, yüzle gekerin, demek ki niyet kıyam mısınız, niyet lazı etin, otonağınızdı, karımdaş oruflarızdı, dostlarızdı, yar brotherlarız, aktivet, daima sağlamam bulun. Kanada'dan, o ana, Kaşkadaryo, Surxondaryo. Jaqurg'on tumanida bo'lar. Qaysi qishloq? Qaysi qishloq? Kel, duvogan polvonlar davraga kel. Davra degan qishloq esimdan chiqdi. Jonimbek polvon Buxoro. Navoiydan salom. Rahmon polvon Surxondaryo. Samarqand. 950 kişi tamasha qilyapti. Rahmat, tamam. Ajralayotganlarni ajral to'g'rilab qo'yinglar davrani endi. Kamera gapiring dedi. Bo'ldi gapi, aka. Kamera gapirdim. Crash ko'ryapsizlar mayli. Xalaqit bermay. Alisher Palvon yo'q. Qozog'istonda ota-onam musofirchilikda Almatada, xudo xolasa. Ular ham sog' bo'lsin, sizlar ham sog' bo'lingizlar. Yozing. Nimaki niyat qilgan bo'lsangiz, hammalaringiz niyatlaringiz oshsin amalga. Ibrohim Palvon, Sarasiya, ikkovga bitta chora qo'yib. Omin. Xudoga qolingiz. Mine, kela, Palvon. Kartamız Xalq Banki, telefon raqami 0404 ga kiritilgan. Ramziddin Palvon. Qaysini so'rayapsiz? Yaxshi jalagan bo'lsa. Buxoro rahmat. Denovga ham xudo xolasa o'tamiz akalar. Nasib bo'lsa inshaalloh. Hali to'ylarimiz ko'p. Hayot oldinda nasib bo'lsa boramiz. Zotini to'liq berasiz Buxoroni. Kim oldimga o'tiradi? Sanjar. Bo'ladimi? Bo'ldi, qo'ydingiz. Zo'r Palvon Sanjaram, yaxshi kurashadi. Faqat ozroq zerikarli, ozroq. Ko'p emas, ozroq zerikarli kurash. Alixon Palvon kurashyapti. Endi shoshmanglar, shoshmay turinglar. Ey, hamma bu yerga qarab tur. Yo'q, yo'q. Mehmon. İşte, ota-onam ham ishga ketib qolishgan. O'zimiz ham shu bir o'g'ilmiz. Uylantiray deb, ular ham qochib ketdi-da, musofirchilikka. Ha, men ular ham sarjon sog' bo'lsin, ota-onamizni ham. Ota-onalarimiz baxtimizga sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Katta palonlar ham kelgan. Sekinma-sekin kattalashyapti. Albek, Alxon palon ham kurashyapti. Singapur. Mangal palon bilmayman. Samijon bom, bor bo'lishi kerak. Zohid ham shu yerda. O, ana ketyapti. Ketdi. Hozirroq qoldi.
Hop, mana. Bitta ko'rsatib o'tdik. Yana qochamiz boshqa tomonga. Yek geldi galip ol. Yigirma altı yaşlarımız akele. 96 yıl. Yek geldi. Davay! Alixon. Yaxshi kurashyapti. Alixonning muxlislari ko'pda, chunki Alixonni ko'rsatib turibdi hozir. Gap yo'q, ana hozir ketadi. Endi ketadi. Kurash, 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 aylanma kurash. Estoniyadan kurash. Ana halol. Bo'ldi halol. Alixon Mo'ladovda g'alaba qildi, bo'ldi halol. Alixonni bosdi. Rahmat. Charchamang. Halonlarimiz mana. Yaxshi bo'ldi, Alixon yetdi. Alixon. Ye gap yo'q. Tak, mana tarqibda biz ish boshlandi-da endi. Tarqibda biz ish boshlandi yani. 1010 ta odam tomosha qilyapti. 1000 tadan oshib tayanamiz like sonini. Mana katta palondan chiqib boshladi. Endi davra kattalashyapti. Rashtmi? Nima qilayin peshonasida? Bo'ldi, dam olasan, Rashti ko'ngli duo. 10 minut dam ol, zotingni ol, qaytib kelasan. Bo'ldi, qolganlar dam ol. Hozirgi Alixon deqitgan palon bilan tak, Rasht palon chiqadi hozir. Rahmon kel, Rahmon, qolganlar o'tir, hammang kurashtiramiz. Polvon ko'p. Polvon polvonlar ham shu yerda akalar. Nima qilding? Urushmaysa polvon akalar. Akalar qo'yda janjal qilmanglar. Mana mehmon keldi. Abdulla rais nomidan 100 dollar mehmon keldi. Shoshmay turinglar, men berib to'g'rilaman. Qani? Rahmon. Akalar, bu yerga o'tirmanglar. Karta nomerni nimaga chiqardik? Sabab kimdadir yaxshi yuzini, yaxshi ko'rgan palloni bo'lsa, zot qo'yaman desa, pul tasha bersa, zotini beryapmiz, aytdim. Eshiting. Ko'plar qo'ying dedi. Jonibek palvon, Surxondaryo, Rahmon palvon. Yozing akauni. To'y egalari nomidan 5 yashar tirik o'tkiz. Ustiga Abdulla rais nomidan hozir kelgan 100 dollar. Amin. Tirik bo'lingiz. O'rtaga kurashasan. Gap yo'q mana. Buxoron Jonibek. Turmanglar, bu yoq tozalanglar, qani ichki ishlar, qani mana yoq tozalanglar, hozir. O'tir, hammang kurashasan, o'tirgin, o'tir. Hamma kurashasiz. Umid aka, rahmat Abdusha hammalaringizga. Sizlar ham shu. Sizlarga ham yaxshi tilaklar. Nimaki niyat qilgan bo'lsalaringiz, hammalaringiz niyatlaringiz yetsin. Hammamiz niyatimizga yetaylik. Isming? Yozing, Qashqadaryodan Yorqin Polvon. Surxondaryo Faxriddin Polvon. Ikkovga 2 million so'mlik televizor bor. Amin. Xudo xolingizni o'rtaga. Buxoroni Jonibek palvonni kurashadi. Anardan Behruz palvon. Qiziriqdan Ulug'bek palvon. Ekoga bitta chora qo'yibman. Amin. Xudo xolingiz. Bandixondan Ziyoviddin palvon. Buxoroni palvonlarni ko'ramiz bugun. Buxorodan Umid palvon. Ekoga bir chora qo'y 200 ming so'm puli bor. Amin. Ana Buxoroni palvon. Bo'ldi, qolganlar ham bo'ladi. Orini qaraydi. Buxoro, Surxondaryo, Surxondaryo, Qashqadaryo, ana shunday olishadi. Bo'ldi, qolganlar kutib turadi, origa o'zimiz chaqiraveramiz. 100 mingta bo'laylik akalar. Xudo xolosa, podpisasi ham ko'proq bosib turingizlar. Sheriklaringizni ham telefon bo'lsa, podpiska bosib qo'yaveringizlar. 100 mingta bo'lsa, xudo xolosa, osh beramiz. Ketishdan tilama bo'ladimi? Ha, Jasur. Nima kemadingiz? Yozing. Nomon palvon, Buxoro. Muzrobot,
Surxondaryo, Shoyberdi polvon. Ekkovga bitta televizor var 2 milyon so'mlik. Shavkatjon aka rahmat. Xudo xoling bo'lsin. Televizor bexaro. Elektr energiya ham ham ishlaydi. Svet borida ham yo'g'ida ham ishlaydi. Shunaqa televizor. Gap yo'q. Yangi kashf qilingan. Hozir shu palonlarimiz kurash bo'lsin, Buxoro palonlari. Keyin bitta duo beramiz musofirda yurganlarga. Alibekni sherigi davraga aylan. Bir marta e'lon qildik, 3 marta e'lon qilamiz. Chiqmasa zoti berlar ana shunaqa qilsan. Yaxshi bo'lyapti. Blogerlar aylaninglar. Aylanib tomosha qilinglar. Narayig'dan bittang, yig'idan to'rt tomondan o'tinglar dedim. Bugun aytdim sizlarga. Zo'r kurash bo'lyapti. To'yni xizmatchilarmi? Bo'ldi, ikkovga ikki tovoq osh bor. Bosasan. Bo'ldi halol. Bo'ldi halol. Oqchilar, osmondan chiqib ketib qurdim, bo'ldi halol. Ajoyib. Bosma sen, bosma. Samarqand Jonibek yo'q, kelmagan. Aytayin to'g'risini. Kelolmadi. Ro'ziboy palvonlar, Ezor. Yozing. Nechta palvon bo'lsa, hammasi kelgan. Jasur palvon, Termizdan. Bo'ynak zoting nima edi? Ekoga 500 ming so'm puli bor. Duo beramiz, xudo xolasa. O'rtak. Hayda, Haydar Rahmon, bo'shashma. Ramazon palvon qayerda? Sherdan jar qurbondan. Ha, shunday. Sen ham jar qurban ekan, to'y xizmat qilgansizlar-a? Faridin palvon kelganmi yo'qmi bilmayman anig'ini. Sho'rchidadir ular. 300 ming so'm puli bor. Sho'rchini kurashi ham chiqdimi? Promay bo'layaptimi? Kim biladi? Gap yo'q, xizmatchilarda ham mana shuni qadrlash kerak. Bo'lmasa xizmat qilmay qo'yadi. Erkin ol, erkin. Keling. Ikkinchi marta chaqiribman. Alxon sheriga kel. Abdumalik aka zo'r aka. Sho'rchidan ham promo efir chiqyapti, kim biladi? Biranta blogerlar promo efir qilyaptimi? Kim biladi, akalar? Kuzatuvchilar, bitta aytib yuboring. Bularni. Shahzod polvon, Samarqand viloyati. Vov, ana Shahzod. Termizdan Abdulhay polvon, ha, xizmatchi ordi sozlab urdi. Gap yo'q, ikkinchi xizmat qilmaydigan qilib tayyorlading buni. Ekovga. Shahzod kurashlari ham juda zo'r. 500 ming so'm puli bor ekovga. Omin, xudo xolingiz. Ha, aka. Shahzodnikini olingda. Zo'r bo'ladi uniki. Samarqandni palvon mana bu. Ko'rsanglar. Shuni olingda. Ha, demak promo efir bermayapti yo'q. Yozing, Salim Polvon, Buxoro viloyati, G'iyos Polvon, Surxondaryo viloyati. Ekovinga bitta 3 million so'mlik kir mashina. Akalar men bilan echki emishga dardisan. Akalar men Termiz namunadan chiqib tugaydi. Samarqandga qaytib borgandim. To'g'ri uyga boradi, xotining arqa boshingga o'qalaydi. Yo'q yo'q. Namunadan chiqib Samarqandga qaytib borgandim akalar. Yana qo'ymay akalarimiz aytdi. Mayli qaytib keldim yana. Samarqandga bordim, bir kecha uxlab yana Surxondaryoga qaytdim. Qilgan ishim shu bo'ldi. Endi bekorlar diqqatiga. Jarqo'rg'onda bo'lyapti. Bir marta qochib, tizzalagan bir marta ogohlantirish berasiz. Yana usulga kelganda tizzalasa ikkinchi marta ogohlantirish berasiz. Uchinchi martasiga ekovga aytasiz, tizzalaganda endi bosib yuborasan degan gapni aytasiz. Ana shu narsani esda chiqarmanglar. Ikki marta ogohlantirishdan keyin
Ha, sırayla ki koldan ki gence ki. Erkekte aşı köçede halol dedi ki. Hayırda bulsa işlep şıkı verip hangi anı kıl yapsın, koldan gelince köçede yapsın. Rahman dedi ki ama lan. Sırhandarayım özümüzde de yok var. Sırhandarayı bu pitağımız da kalır. Mavcut Sırhandarayını ya kiyo buluşunuz ama mümkün. Raşit Polon'a doğu bugün. Zotun etkiliğe var Raşit. Böldü helal, böldü helal. Cansır Polon bastı. Zotun ne miydi Cansır? 500 mi? 100 bin sonu yana koşup verin yakışı usul için. Akala ispit kımı yapma, lakin koldan gelince itibar yapma. Yunus Aka, assalamu aleyküm, rahmat, addişi. Şiva yap, Sırkan çabuk kaldı ki diyordu ya, elbette ki. Samarkand'ı şivası bilen, Sırkan Dalyan'ın şivası bir kıl. Raşit Polvon ko'rsating. Raşit Polvon qani o'zi? Qayerda kurashyapti? Sherobotdan Sobir akasi nomidan 400 ming so'm mehmon keldi. Hozir ko'rsatamiz. Chiqsin. Yo'q, qo'yuvchi. Sherobotdan Sobir akasi. Hozir olib beraman. Boya ham aytgandim, hozir. Ozroq vaqti bor dedi. Raşit Polvonning sheriga kel. Raşit Polvon çıksın ko'rsatamiz. Xo'p, Rahmon akaga salom aytamiz, nomlaringizni. Qiziq polvonlar chiqsa ko'rsataman. Ah, xudo xolasa bo'ldi, bo'ldi akajon. Endi blogerlik ham bir san'atda, bu ham bir ish. Mana musofirda turganlarga ko'rsatib beryapti, chunki siz qiziqasiz. Basma, basma. Jarqurg'on qaysi qishlog'i bu yer? Qarayog'och. Qarayog'och. Qarayog'och qishlog'ida bo'lyapti. To'ydagilari kimida? Xo'jaqulov Boyberaka. Yozing. Xo'jaqulov Boyberaka. Otabek Polvon terimizdan. Xo'jaqulov Boyberaka. Boyberaka. Uzundan Azizbek Polvon. Xo'jaqulov Boyberakani kurashi ekan. Mehmoningiz. Terimizdan G'ayrat Sug'urta 500 ming so'm. Mehmon keldi. Rahmat Sherzod aka. Eshiting. Qashqadaryo chiroqchi Usmonxon Polvon. Surxondaryo Rashid Polvon. Ekani o'rtasiga bir chora qo'y 500 ming so'm to'ladi. Omin xirak bo'lingiz. Bir oyda YouTube'da o'zidan 50 dollar chiqaryapman. Hozirgi danli momentda. Urush sababli pul to'lamay qo'ydi. Olmas Faron ke davraga kel. Bir oyda 30 dollar. YouTube'da o'zidan sof foyda. Ye gabi. Kiygan bo'lish kerak. Allah'ın ismi kimdi? Kim bilir? Rahman. Rahman Polvon, Jarqo'rg'ondan. Buxorodan Jonibek Polvon. Kim qaragan bular hol-horomiga menga kelyaptilar sportga. Mana. Nima bo'ldi o'sha? Rashid kurashyapti. Rashid Polvon ko'rsatyapti meni. Allah'ım.
Xo'p akajon, aytib beramiz. Like'ni ham bostiramiz 1200 taga. Kamerasini bir ko'ringlar. Yig'layapti-da, mayli unda bolaligini tekshirib qo'yaylik. Mayli bizda nima ketadi? Yig'layapti. Kuyib ketyapman deyapti. Mayli, zapis bor ekan bir ko'ringlar. Eşitin. Buhara, Salim Polvon. Surxondaryo, Yavuz Polvon. Ekoda bitta kir mashinasi bor, 3 million so'mlik. Omad xudo ehvolingizga. O'rtaga kirishadi. Ko'rsatdi sheriga, kim u? Buxorolik mehmon. Ay, biznes shoki, Temur Rahimov mayda kurash bormaydi. Mendan so'rang. Hozirga ham lekin yaxshi katta kurash bo'lyapti akalar. Tojikiston polvonlari ham taklif qilingan. Surxondaryoda mayda to'yda o'zi yo'q. Hammasi katta to'y. Tuyasi bo'lsa, toyi bo'lsa, ho'kiz sarkalari bo'lsa, qo'chqorlari bo'lsa, pul salomlari bo'lsa. Hammamizni to'yga yetkizsin. Niyat qilaylik, bizlar ham to'y qilib beraylik deb. Xudo xolosa nasib bo'lsa, men ham bir kurash beraman. Nasib bo'lsa, inshaalloh shu kunlarga yetkizsin. Keyin ko'pkari ham berishga niyat bor. Ja katta bo'lmasa ham o'rtacha qilib. Hammamiz to'yga yetkizsin. Biroqni oling. Kela Buxorolik polvon. Xo'p, xo'p, Sherzod aka yetkazaman aka. O'ziga aytaman, lechni o'ziga. Albatta. Zidoda yurgan zidochilarimizga o'zi ruxsat bermaydi. Xudo xolasa Jamol aka, xudo xolasa. Ko'pkarni ham o'tkazib berayotgan akalarimiz bor. Yaxshi katta bakonlarimiz bor. Abdulla rais bor, taniganlar. Abdug'ani raislar bor, raislarimiz ko'p, xudo xolasa. Bel juda ham ko'pkarlar ham ko'p, xudo xolasa. Ana shu narsa kurashga jazo bo'lib kirdi. To'y kurashdi. Bo'lmasa yuraveradi sudralib. Bironta odam shu yiqitishga harakat qildi. Nur Muhammad Ali. Aka, nima bo'lyapti, akajon? Biz kichaymadik, biz hamshagi deymiz. Bo'ldimi xolos? Bo'ldi xolos. Rahmat, zotingga. Xudo xolosa. Alloh berguvchi. Niyat qilsak, shukr qilsak hammasi bo'ladi. Mana sen yerim. Surxondaryo, Xurshid Polvon. Like'da ham ko'proq bor, ko'ra bosdilar. Buxoro, Mehriddin Polvon, nima zot edi ko'ng? Zot qo'yilgan yo'q ekovga. Ekovga qo'yilgan yo'q. Ekovga 3 million so'mlik bitta televizor bor. Olmay. Xudo ehtimoling bo'lsin. Zafar aka, bitta endi duo bermasangiz bo'lmaydi, chetdagilar. Chetdagi, yo'q, bunday deyapti. Chetdagi biz ham niyat qildik to'y berishga, bitta duo qilib bersin deyapti. Mikrofonda deyapti, bitta. Tovoq chiqsin. Keyin a? Bo'ldi, tovoqlar chiqqandan keyin keyin deyapti. Bo'ldi. Ishga chiqib ketadi bular. Ko'p ishga chiqamiz deyapti, bitta duo bersin deyapti. Bo'ldi, gapi. Mana duoni aytdik, duo beramiz deyapti. Tovoqlar chiqsin, undan keyin deyapti. Kasbidagini bilmaymiz. Buxoro! Ey baraka topsin, buxorolilar shariga bitta qarsak! Yiqitdi buxorolik polvonimiz.
Ben yutkizganı bilmeydi, 3-0'da Buhara vurup durup tozdu. Alihan'da yıkılırken palvan bile bir şey yap. Kaç kadar yağlık şekilde bu palvan. O bu zateke rahmet. Şaşma şaşma. Hemen otur. Hemen otur bereket. Bereket buydu. İsim neydi? Numan. Şimdi de attı kulak soylar elini. Şaşma. Bir yan boş. Bir yan boş lakin. Ya ya şaşmayın. Buldu. Galiba bakıldı mı? Ya alışadı alışadı. Ben kadar otursan alışadı. Ben uzun çakırı oğlum ben. Çoğullak değil mi varın? Kortaylıyım ben değil mi sesimi? Cevabıken aman et ya. Boyu geçiyorum ben. Bu bitti narsa. Buhara'dan geladı mı? Samarkand'dan geladı mı? Bu Uzbek tarzandı. 2004 yıl yaş yigit bu. Rahman babam diye kıttı. Canı bir. Abdullah. Abdullah bile mi oladı? Abdullah bile koltayla. Bana ilk de yaş. Koltayla. Bu oldu. İlk onu da kendi gelirsin. Zaten de kayıp gelin. Yaşlar da burası durayık. Buldu buldu. Canı bir. Canı bir. Bana bile koltaylıysan. Buldu. Zaten de olasın. 10 milyon damı alıp kayıp gelirsin. Koganlar oturup durayın. Kim biladı? Rahman Palvan yıkıldı. Canibek Palvan'dan Buharalı. Yar Korgan'dan Abdullah Palvan. Şerabat'tan Atayet Palvan. Ekağa bir çarp koy 500 milyon bulur Korgan'dan olan. Buharalıklar bası yaptı. Atkan Aka, assalamu aleyküm. Yaşı mısınız? Raşit Palvan, basınız mı? Yazın. İşan Boğamız Mutal Aka, İşan Boğan namıdan 500 milyon mehmet. Akalar, minde Sivas Çotki'de bete telefonu 720'ye koyuyorsunuz. Telefonları izledin, özleri izledin. Mavcı Sivaslarınız için yaşı yamazsın. Kayada oturup kuzet ekken bu salanızın. Çünkü musafirsizlikte cüde köp. Bugün hemen özü... Damda. Baş 80 faiz adam, 20 faiz adam işte bu masaya. Yakşamba günü. Alihan'da baskan palvan Kaşkadere alıkken. Şu bilen düştü, Raşit Palvan. İsmi kime de şehriyizdi? İsmail Khan, Kaşkadere alıkken. Gol de haram! Gol de haram! Hürşit Palvan, zatın değil mi? Zatın! Biliyoruz var mı? Ye ki abi yok. 500 milyon pul koşup verin. 500 milyon pul koşup verin. Ye ki abi yok. Yaşı olsun, bana şimdi rağbat mantırış gelin. Prama Efer'de kan diye kurs atamam fazla. Abi yarım saat buldu baskanı gel. Oğlu Cemal Aka nominal abi namus sorab. Ya bana iki anı kim ne oldu? Bana iki anı kim? Bana mehman bile Surhan derim. Kim halal derim? O bak ya. Ha? Hop. Hay tay kurar. Oldu. Bugün yok. Özümüzde Samarkand palonlar. Yaş palonlar. Şahzat palon. Çandırlardan. Hey, Nadir Palvan var mı? Nadir Palvan. Dara ikisi Nadir Palvan. Gel Nadir Palvan gel.
Mana shu umuman e'tiborsiz bo'lyapti. Nodir mana shu yerga turib qolar ular. Mana shu yerga. Yozing uzundan Azizbek polvon. Termizdan Husniddin polvon. Ekonga ikkitadan bosdingmi, uchtadan bosdingmi? Ekonga ikkitadan bosdi. Ekonga bir chora qo'yib 500 ming so'm. Ye ana Rashid. Ana Rashid. Rashid ustimda betol bekor deb turibdi qayta kurash. Masxarabozni to'xtat Rashid. Hay bilim. To'xtat beg'ar unda qishdi. Ye gal. Vay Rashid palvon, gap yo'q. Aylantirib oldi yana. Nexta yo'lga turib qoldi. 321 Nexta yo'ldan olinglar, biror yarim kasal bor. Qarri qurri bor, yo'lni yopmanglar, hech kim yo'lni yopmasin. Hop, hop. Yozing Termizdan Jasur Polvon. Buxor Samarqand Jonibek kelmagan ekanlar. Asliddin Polvon. Jasur Polvon yozilgan ismi. Ekoga bitta chora qo'yib. Gap yo'q. Buxorolik palonlar kurashyapti. Mana ikkovini ajratdim. Boshqa bilan ko'raman. Boya ham aytdim akalar. Muhammad Karim palonni bilmayman. Kelmayapti o'zi ko'p kurashlarga. Kelganmi yo'qligini bilmadim. Buxoro Anvarbek palonlari ham bor. Toshkent palonlari, katta palonlar bormi yo'qmi bilmadim. Kelay mana Akbarga bitta kel. Bir kishiga olishtiramiz. Mana ko'tar. Kel. O'z nesiga mos Termizdan. Sizdan palon kurashyapti. Yosh palonlar. O, ana Buniyat palon chiqdi. Buniyat palon. Altinsoy. Altinsoy Buniyat. Yo'qing, Jarqo'rg'ondan Akbar palon. Bo'lami? Buni Oltinsoydan Buniyat palvon. Yozing. Ekao haqiqatan ham Surxondaryoga bir chiroyli kurashayotgan yigit. Ekaoga bitta 3 million so'mlik kir mashinasi bor. Palvonning kiri ko'p bo'ladi, hamisha toza bo'lib yuringlar. Amin. Allohu akbar. Ey gap. Olistiram, olistiram. Hadi kelyorsang olistiramayman. Katta palvonlarimiz hammasi bor. Ana endi Buniyat palvonni kurashlarini ko'ramiz. Kirmoshin tugatdi pulingga, nechta? Yo'q, yo'q, yetti ana. Sanja, Rasanja. Buniyat palvon. Gap yo'q. Otabekka 1.5 mingga yaqin odam tomosha qilyapti akalar. Like bosib turamiz. Rahmat hammalaringiz. Degan hamma damdi. Katta palonlar hammasi shu yerda akalar. Ko'rsatib olishim shart emas, bilasizlar. Yolg'on gapirmaymiz, aldamaymiz. Jonibek nimaga kelmadi? Bilmadim akalar. Ey mana uni shu yerga. Kim edi? Kuruz oshini e'lon qilishdan nima bo'ldi? Mana zotini berib yubor, ikkinchi e'lon tirmaydi. Beraver. Rashid sheriga. Hayla, Rashid tayyor turibdi. Buxorodan Jonibek palvon ketavraga sheriging tayyor turibdi. Bomba palvonimiz yo'q akalar. Dadasi qaytdi. Yo'qing, Jarqo'rg'ondan Sanjar palvon. Kelmadi. Terabotdan Otabek palvon.
Ekağa bir çarık koy $100 bu. Amin. Bu da ekvalimiz. Ana halal. Ek yap yok. Ana. Yaman bırasak oldu. Ek yap. Aşk balonam kreşe yap. Ha buldu, kul payla. Oraya, çünkü ben kadar Bukhara'da mehman kim turuştu, bittası yıkıtsa, ya bittası yıkılsa, o tayar turuşkere kreş konunu. Albatta, joylar canlı tabusun. Bir joyga borda yapsınlar polonlar. Bir maşın polon turkanlar edin, 5 de polon. Bukhara'da bordaların. Kreşli parti bu kan ne bular? Beşoğun'a birden bir vakitte kreşke kırıp gitme. Birden iki beşoğun'a nefs avarası da böyle birdenliğe kırıp gitme. Bittenge uğradı, bir koşulup koladı. Ahire gece kut, bittenge yektenge zapasta dur. Bana bu Kur'an'ın halatını görebilsem mi? Davrada yektas durdu, bittense ne gibi durdu? Urgan'dan yıkılgenin çıktı yaptı. Urgan bu Kur'an'dan, bitte karsak bu Kur'an'a. Ana kureş anışında kureş buladı. Oldu, bu Kur'an'ın orga, bu Kur'an'ın kanı boyuna yıkıt, kurtayla. 5 minut dam alasan, zotingni olasan, kelasan 2 o'nga to'g'ri beraman. Yo'q, Zafar Hoji. Kurashda o'zimizni qo'limiz. Chiroyli qilish ham, rasvo qilish ham o'zimizni qo'limiz. Jonibek Polvon, Buxoro ke, do'g'isi bo'ldimi? Bo'ldi, zoting do. Özü 80% adam bugün işte, damda. 20% adam işle yaptı bugün. Hem ege sağlık amanlık ekeli. İşlerge ruh aç, hem manu. Oluk bir palon, kaysi iken tanımasın. Şu arada bir pauzayım kovalamız hazır. Azraq akeler. Telefonu bir azraqını zelet kovasak. İçki işler geyem, niyet giyeneken bitti koy. İçki işler kuraşıp olasılar mı ya şimdi yok gitesler? Ha? İçki işler geyem, davulatımız katta pul veri yaptı bunlar. Yıkıtışı olan. Haa, oylık katta. Şimdi yok gitmeyin. Oldu şimdi yok gitarız. Ne özüm Samarqand viloyati Pazdarg'om tumanidan ma akala. Eshitin, Jonibek Polvon Buxorodan Surxondaryoga to'ylab chiroyli kurash qilyapti. Shu yigitni shaniga bitta chiroyli qarsak. Hoji Akbar Polvon yaxshi yigit, uni bo'lsin. Mayli akala, tashlansam gapi, mayli, bemalol. Ekauga to'y egalari nomidan bitta tirik o'kiz ustiga $200 bor. Gap yo'q. Xudo ehvolingni bersin. Rahmat akalar. Ukrainada ham internetlar ishlab turibdimi o'zi? Elyor Polvon, Bandixon tumanidan. Surxondan İkram Polvon ichki ishlardan ekaviga bitta chori qo'yi bor. Kimda olay? Atam aka. Bossang ham qolgan bilan. Jonibekda olaymi? Buxoroning Jonibegini. Amin. Qo'shboringiz. Ali Abdulla, kim edi sening? Nomon ha? Buxoro Nomon ke. Ha, rahmat, rahmat akalar. Jonlar sog' bo'lsin. Shu sizlar pul to'layotgan bo'lsalaringiz akalar, yo'l puliga ishlatyapmiz. Yebichariga ishlatib ketyapmiz. Qilayotganimiz shu. Lekin hammalarga rahmat, tayyorlab berayotganlar. Yosh yigit, uni bo'lsin. Buxoro viloyatidan Nu'man Polvon. Yo'q, yo'q. Jonibek bos. Yo, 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 yo.
Endi shoshma. Hoji, hoji shoshma. Hoji polvon. Endi sen davra egasisan. Egasi. Bitta narsani tushuntiray. Mehmon atoyi xudo. Tizza yerga tushgandan keyin uni tutkilama. Tutkilama. Tikki bo'lgandan keyin olish. Katta polvon o'zining mavqei bo'ladi. O'zini obro'yi bo'ladi. Xudo ol qulim desa, u bandasini kuydirmaydi. Shuning uchun obro'yni ushlab tikka bo'lganda kurashasan. Kurash, xudo ehvolingni bersin. U xalq shovqin qilaveradi. Bugun senga qarsak chalgan qo'l, erta yana boshqaga qarsak chaladi. Yadu. Mehmon polvon Buxorodan. Abdulla polvon Surxondaryo. Ekaviga 4 million so'mlik televizori bor. Enim. Bundaqasiga mo'lchab bo'lmaydi, bundaqasiga mo'lchab bo'lmaydi. Xudo ehvolingiz. Aytadim. Zafar hoji, gap to'la. Juda qurash chiqyapti. O'zim ham bildim. Munis Polvon, Muzrabotdan, ekogan bir chorqoy 500 ming so'm pulim. Siz yaxshi mana. Siz endi tiniq chiqyapti, adashmasak. Yozing, Ilhom Polvon, Jarqo'rg'ondan. Oltinsoydan Humoyiddin Polvon, ikkovga bitta chora qo'yaman. Amin. Xudo ehvoling bersin. Endi chiroyli qaraymiz. Papisasi taylashni ham unutmaymiz akalar. Xudo xolosa 100 ming talik bo'laylik. Xudo xolosa iPhone podarka bor, gap, gap. Osh beramiz xudo xolosa. Kurash to'xta, to'xta kurash. Kurash to'xta, to'xta. Blogerlar. Sizlar to'g'ri hozir yaxshi xizmat qilyapsizlar, lekin polvonlar turayotgan joyga sizlar turibsizlar. Sizlar turayotgan joyga polvonlar turibdi. Bu noto'g'risini aytmay, sizlar chekkadan olinglar. O'rta ekran bo'lsin. Katta polvonlar o'rtaga kurashamiz, o'rta ekranmiz. Hamma o'rta ekranda yoyilib bir-biriga ziyon bermayotgan kurashadi. Bekovlar ham ibtiyonidan baho beriladi. Polvonga aralashib turilmaydi. Hech kimni ko'zi chalg'imaydi shunda. Blogerlar chekkadan kurash. 1.5 ming odam tomosha qilyapti. Bizlar ham ko'rsataylik lekin. Sal uzoq bo'lib ketyapti. O'tirsak suyas qochyapti. Ha, bloger deyikisin ha. Gap yo'q mana. Xalaq bermay hech kimga. Gap yo'q. Yog'i ham, bu yog'i ham qizyapti. Jonibek bilan Hoji Polvonnik qizyapti ikkalasinik. Ancha gap yo'q. Bo'ldi xolos. Komandirlar bittasi ketdi. Bo'ldi xolos. Komandirlar kurashdi, gap yo'q. Akalar, kasta qanday bo'lyapti? Shundan gapiringiz. Hojiga omad. Zo'r. O'qiy olmayapman kommentariyani. Kim issiq, boshdan issiq o'tyapti. Kim tomosha qilamiz? Bizda adolat bo'lsa, butun respublikani polvonni Surxondaryoga kelaveradi. Men shu gapimni o'rtasida bitta narsani aytib ketay. Men o'sha narsani aytaman degan edim. Samarqanddan Jonibek polvon bor, Jonka degan polvon. Ana blogerlar yozib o'sha narsani. Surxondaryoga kelib, ana shu bola 3 marta kuyib ketgan. Albatta. 3 marta bekovlar kuydirgan ana shu yigitni. Jonibekni aytayman. E'tibor beringlar. Mehmonga e'tibor beringlar. Mayli, unga yon bosmanglar, lekin bossa beringlar. Yiqilmasa yiqildi demanglar. Ana shunda bizda kurashimiz rivoj olaveradi.
biz nomardlik qilsak quru o'zimizni tirib ushlash turayotgan polvonlarimiz qoladi. Albatta men javob berayotgan bo'lsam, javob o'zi ham eshityapti buni. Yaxshi gap aytdi mana Zafar aka. Kildirmanglar polvonni, Jonabek deyapti, 3-4 marta kelgan deyapti. Sherniyoz aka rahmat aka. Albatta. Hacı Palvan. Yaş kreş oldu. Otenge rahmat. Hacı Palvan. Zatını neydi? 1800 200 doldurdu üstüne yaş usul. Yine 100 dolu koşu verin. Bana şimdi. Zatı yaşı buldu bana baba. Toy kreşte medalde Troy yegası bilen Bekavul verir. Bana şimdi sen insan çıkarmayın. Keladi Buxoro. Keladi Buxoro men boyidan aytgan tadbir. Bahroma? Bahram polvon. Ke hoji, ey pulni dollarni birov sanab olaveradi bu yerga keling. Yavo. Bu yerga kel. Bu yerga kel bo'yin. Yo'q. Esidan keldi. İzidan keldi bu Buxoroga Surxondaryo qoidani buzmanglar. Bahrom Polvon Buxoro yozing. Hoji Akbar Polvon Surxondaryo. Polvon. Ekavga 5 shashar trigod ustiga 100 dollar bor. Yo'q. Kelib kelasan 10 minut dam olasan. Yo'q, zo'r to'y bo'ladi. Halal mı? Boğdur abi. Dünyat halal bana. Yap yok. Yap yok bana. Yaşlı zor kreş böyle. Atını verin. Kırmaşın. Uç mülazımlık kırmaşın. Toydanım. Hemen nasıl dönüyor? 1600. O ana Ruzuboy geldi. Samarkand. Biraz geliyor. Samarkand Ruzuboy. Samarqanddan Ro'ziboy chiqdi mana. Gap yo'q. Samarqand polvonlar. Like ham bosasiz. Surxondaryo eshiting. Ro'ziboyga kim bitding? Samarqand Ro'ziboyga. Kelyapti. Kelyapti. Yozing. Ro'ziboy polvon. Samarqand. Bahriddin polvon. Surxondaryo. Ekavga 5 shashar tirik ho'kiz ustiga 200 dollar bor. Omin. Qolganlar o'rini kutadi. Ey ey ey, tek tek tek. Qara ho'kizni qara. Qara ho'kizni. Buni onasi Meksikadan kelgan. Ko'rasan urib ketadi. Gap yo'q. Bunaqa nasmagan bo'lsa, aka. Ana kirish, uzang kirish bo'lyapti. Rifat polvon. Qarag'on. Gap yo'q. Zo'r bo'lyapti kirish. Ana sizlarga kirish. Gap. Bo'ldi halol. Ziyodilla polvon bo'ldi halol. Ey otangga rahmat. Gap yo'q mana. Yaxshi kurashlar bo'layapti ana. Akalar, like'ni ham ko'paytirib qo'yamiz. 1700 ta odam tomosha qilyapti. Like'lar ham bo'lsin birdan. Ziyo. Zotingni olaverasan o'tir. Senga talab qilaman. Xo'p, xo'p. Ko'rsatayapman. Yozing.
Zor kurash bo'lyapti. 1700 ta yetkizib qo'yaylik layklar demak aka. Rahmat lekin Abdushi amalaringizga. Samarqand palvonlari mana chiqdi xudo xolosa birinma ketib. Mangal palvon ko'rmadim lekin. Qiyos ke qiyos. Qiyos. Zafar aka Abdushi rahmat hamalaringiz. Kurash zo'r bo'lyapti. Faqat degan joyi bor. Telefon qaynayapti. Kun issiq. Hali bilmayman nima bo'lishini. Abdulla palvon ham kurashyapti. Sherobod. Buxorolik palvon bilan. Yozing. Buxorodan Umid palvon. Kachtamiz zo'r-ku. G'iyos palvon Surxondaryo. Ekaviga 200 dollari bor. Xudoy ixvolingiz. Hani? Varmış erken? Sardar ismi. Sardar. Samart, ha? Sardar palvon. Kaşkadarya'dan o. Vaske Kaşkadarya'dan diye. Sardar palvon. Vaske lakabı. Lakabı Vaske. Kadir palvon talep kıl yaptık ki. Aynen şimdi. Yo yo yo. Gel uçuruş demez ya. Telefon kaynayıp gitti. Abuka ıssık hazır o. Raşit Palvon'un şiiri gibi birinci madde ilan kılaman ki. Hop hop Karakalpaklar diyeyim çıramız. Kıraşka çıksın. Madde alı olur. Carkurgan da böyle. Ana Zafer Hacı'nıyım. Kıraş ötkizeyken tüyleri gibi bir tersi duyulduk. Zor abone yaptı hakemizin. Eskişlere bana kura şey yaptı. Yazın, Şahriz Palvan Angor'dan Carkorgan'da Bahadır Palvan. İki oda bir çağrı koy, 200 milyon pulu var. Siz daha laf geldin ha? Gel yok. Zor böyle yaptı kura şey. Ana halol. Halol. Bo'ldi halol. Rahmat. Chiroyli usul. Tavoqlarga alancha bu. Assalomu alaykum. Aynami. Endi kurash davom etaveradi. Her taraf çıkarsak boş tavaklara netice verirdim. Boş tavakla davagerler çıktı da oraya. Yani tavaklar boşlandı şimdi. Boş tavak. Boş tavak. Yok ya tavak oldu bak ya. Çıkar var yapsın. Gel Kuray'a kanı kim kim kegen boş tavakla. Tavaklar boşlandı. Bitti Nortia. Bitti Nortia. Üstüge 100 dolar. Üstüge 100 dolar. Üstüge Özbekistan'da 1 milyonsun pulu. Üstüge bunlar magazinçi ya kırmaşın ya televizör ya bütünlüsü sayla olasın değil. Kokla kanın ne mi gerekmesi şunu olasın. Kırmaşın gerekmesi kırmaşın olasın. Televizör gerekmesi televizör olasın. İşkı magazinde sorumu. Magazinde sorumu. Boş tavukla çakırlı ya boş tavuk. Katta palvon. Yozing, Jarqo'rg'on. Sadiqa palvon chiroyli kurashyapti, odobli yigit. Bitta shaniga qarsak chaling. Rifat. Rifat palvon. Qoraqalpog'iston yosh yigit. Yiqilsa ham tabassum bilan, yiqitsa ham tabassum bilan juda Xudo taolo axloqini chiroyli qilib bergan shu yigitga bitta chiroyli qarsak. Gap yo'q. Qoraqalpog'iston. Ekaviga qo'ldan olar ot. Pul
pulunu alasan, ot alıp taşıştır yürümeysen, ot da pulunu alasan. Amin. Kuday kubalın versin. Allah'a emanet. Çingiz falan geldi, Muhammed Karim dükkası, o ona. Kızıl falan. Kadir falan, maske falan geldi. Kadir falan, Sufhan Derya. Maskeni bile kalabilirim mi ya? Asıl ismi Sardar ha? Kaşkader'in Sardar falan. Ekoğa 200 doları var. Amin. Kuday kubalın versin. Ya bir yok. Yakşı böyle ya. Kaysi birini gözetelim. Zor falan. Hemen açıp git yap. Vas kanigini ko'rsatamiz mana. Qodir palon ekanlar. Eshiting. Samarqand viloyati Ro'ziboy palon. Yaxshi kurashyapti. Mehmon atoyixida Surxondaryoni qadrlab shu yigitlar yo'l bosib kelyapti. Xudoy taolo ularni safarini bexator qilsin. Hamisha to'y tomosha kelsin. Bitta chiroyli qarsin. Rahmat, hoja. Bahriddin polvon. Ölüp o'shayapti yosh yigitlarimizdan, uzun tumanidan. Bu yigit tishaniga bitta qarsak. Zoqlaring qo'yilganmi yo'qmi? Ekoga bir tirik o'ttiz, 200 dollar qo'yilgan. Amin. Xudo omadingni bersin. Endi tomosha qilib turamiz. Muhammad Karim dukasi Chingiz polvon mana shu yerda. Ana. Kızıl formada. Ya yok. Samarqandlik balonlar çıktı bana. 1900 adam tomosha qilyapti. Like basamiz akele. Shorchinikini bilmayman lekin. Jonli efir beryaptimi yo'qmi? Bo'ldi akajon, xalaqit bermaymiz. Og'izlar zamoq qildik. Ro'ziboy polvonimiz chiqyapti. Yozing. Akmal polvon, Jarqo'rg'on. Chingiz polvon, Sherobod. Ekani o'rtasiga. Qo'ldan olar oti bor. Omin Xudoy qoling bersin. G'ayrat. Bo'ldi holat. Yoting. Rashidni oxirgi qo'l, Rashid bilan mehmonniki. Bo'ldi, oxirgi qo'l Rashid. Senga qaraydigan bekovlardan ham qara ko'pik chiqib ketdi. Us soat olishdi. Voy akalar. Xo'p, xo'p, Zafar aka, men olaman. Bosh tavoqqa da'vogar polvonlar ke. Bosh tavoq. Hoca. Kana sık. Birinci marta oglantirish. Biz ko'rdik. Ha, usulga kelganda birinci marta oglantirish. Geçtin. Buxorodan yosh yigit. Zarba kemi qilayotgan ishimdan rozimi? Unib o'ssin, bitta shaniga bir chiroyli qarsak. Bahram polvon. Surxondaryo, Hoji Akbar polvon. Ekovga. Chingizni ko'rsa, hal chiqqanim Chingiz polvon. Ekovga, 4 yashar trigot. 1900 odam tomosha qilyapti. Like bosib qo'yaylik. Amin. Xudo omadingni bersin. Zaxt polvon yo'q. Endi bittalar. Endi ketishyapti katta tavoqlar. Bizda kurashda e'lon qilishlarimizga bitta narsa yolg'on aralashib qolyapti. Bosma, bosma. Bitta yolg'on aralashib qolyapti. Bu 100 yil, 200 yil, 1000 yil oldin bu hayo bosma. Xalq og'zaki ijodidan bu to'ylar, marosimlar asta-asta o'tib kelgan. Boshida mana shu bundan 1000 yil oldingi tilda hozir zotlar e'lon qilinyapti. 4 yashar ot, 5 yashar
A tuya o'shanda e'lon qilinyapti chora qo'y. Lekin bog'larimiz o'shanaqa narsani bergan. Bizga kelib 4 yashar ho'kiz deymiz, 4 oylik bo'la beramiz. Chora qo'y deymiz, u 3 yildan keyin choraga chiqadi. 5 yashar ot deymiz, u orasidan tug'ilganda otib qo'yamiz. Ana yolg'oni sherdarlashib qolyapti. U lekin betavul o'sha ota-bobo udumini yo'qotmaslik uchun o'sha narsani aylantiryapti. Bundan beriga 10 ta qo'ymang, 2 ta qo'yasiz. Mana bugungiday sifatlisini qo'ying. Shuning uchun mana bu narsani ham tushuntirib o'tdi. Rahmat e'tibor uchun. Yaxshi, zo'r. Mana yana hoji ham kurashyapti Bahrom bilan. Boya jonkani yiqitgan hoji polvon. 1940 kishi ko'ryapti. Like ham shunga yarasha qilib qo'yaylik akalar. Rahmat deydi. Kunamiz siz. Surxondaryoning bosh tovoqqa do'g'ar polvonlari keldi. Mehmon polvonlar davraydi. Bahrom. U qo'yardi, orqaga burildi. Ha, uni hamma ko'rib turibdi bu yerda. Ha, uni men ko'rmaganimda ham bir bora qilsak bo'lardi. Ha, qo'yib aylanishga o'tdi. Ya to'g'rimi? Ha, menga qaranglar. Bizga mana shu yerda mehmon yigitlar bosdi. Bosma. Buxorolik mehmon polvonlar bosh tayoqqa da'vogar polvonlar davraga kirib kenglar. Katta polvonlar chaqiryapti asta sekin. Boshta vaqt kelyapti. Zohid. Akmal ke Akmal duo qilsan. Zohid keldi. Zohid polvon so'raganlar. Sher Muhammad ham shu yerda. Ya uch qo'l emas, bir qo'l deydi o'zlari. Tugab ketdi mana mehmonni ichib ketdi. Sher Muhammad mana. Bo'ldi bir qo'l deydi, undan keyin ham uch qo'l olishdi. Bo'ldi, ajratish kerak edi. Norozichilik o'shandan kelib chiqadi. 5 minut vaqt beriladi musobaqada. Men qaranglar. Pul kurashni nima? Bitta chegarasini bilishimiz kerak. Ertalab kirgan odam qorong'iga chaqirib yotadi. Yo, unga bir e'tibor berish kerak. Yo'q, hammasi yerda mana. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xizmatda. Ana katta palonlar, tovoqlar hammasi yerda. Endi tovoqlar. Ko'rsatdik mana. Sizlar ko'rdingiz. Ana 2000 ga yaqin odam tomosha qildi. Endi like bosamiz. Eshitdin? Chingiz polvon. Sherobobdan. Bahrom. Akmal polvon Jarqo'rg'ondan. Ekovga qo'ldan olar pul oti bor. Bahrom. Bahrom. Bo'rta kirishdi. Jirak kiyvasin. Keling Buxorolik polvonlar. Tavoqlar boshlandi, ko'rdingiz. Yaxshi bo'lyapti. Bu yoq ham dahshat bo'lyapti. Nega bu yoq ham zo'r bo'lyapti? Ro'ziboy. Ro'ziboylarniki yaxshi bo'lyapti. Bular kurash davom etaveradi, bir kishi bilan to'xtab qolmaylik. Buxoroning polvonlari. Gap yo'q mana. Eshityapman, Sherali Jo'rayev kelgan Qashqadaryodan. Sherali Jo'rayev kelib o'raga. Oh, ana Sherali Jo'rayev ham kelibdi. Gap yo'q. Ke. Sherali Jo'rayev. Muhsin hoji ham shu yerda. Muhsin hoji ke. Ana Muhsin hoji. Buxoro Shirin polvon davraga kenglar og'aylar. Kenglar, bir chiroyli qilib sizlarni qo'shib yoray. Katta polvonlar zamon.
Yabı. Nurbek polvon kecha va'da qilganidan ke davraga. Ertaga olishaman deganidan ke Nurbek. Ye gabi ana Nurbek polvon ham kelyapti. Katta ke Nurbek. Ke ana shu yo'l beringlar. Like ten soni 2700 qo'yalik. Yana kim bor? Ne bo'lmadi Abdulla. Sizlar sal orqaga. Mana Nurbek polvon ham keldi. Orqalaringda odamlar bor. Hurmatsizlik bo'lmasin. Ha. Buxoro. Nurbek polvon. Iltimos. Muxtor hoji, Zohid, Shermuhammad, Suhrob polvonlarimiz hammaga ham afsirlar. Apa. Nurbek bek aka, Nurbek. Nurbek. Birinchi kattadan boshlaylik. Qalay Nurbek, zo'rmi? Vaziyat yaxshimi? Dam olishlar yaxshimi? Surxondaryoni ob-havosi yoqyaptimi? To'g'risini ayt, qo'y so'yaptimi yo'qmi bular? So'yaptimi? Ha, bo'ldi. Nurbekka qo'l tayinlanglar Surxondaryo polvonlar. Zohid. Yaqin. Bo'ldi, Zohid polvon bilan Nurbek polvon duo. Ikkinchisi Allohu akbar. Kim bor endi mehmon? Zohid bilan Nurbekka chiqyapti. Nurbek polvon Buxoro. Yabı. Şirin balon davraya keng, şirin balon. Ezos. Katta palonlar hamamız mana. Ey, nima bo'ldi, shim ko'rma qoldi. 2200 ta bo'ldik. Like bosaylik akalar. Hatsasi ham bo'layek endi. Onastalabga bo'layek. Ey, xudolikni aytinglar, men ko'zim chiqmadi shunga. Bular hech kim qarang. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ezos. Yaxshimi? Rastalim? Zo'rmi? Shirin palvon mana. Avrada ishonchli bek o'g'limiz qolmayapti. Qaro. Qolmayapti. Ey gabi xonim. Narqovat ham chiqdi mana. Mana endi og'aylar shirin palvonga qo'l tayinlanglar. Şaşmaylar, şaşmaylar endi. Endi şaşmaylar. Endi mana shu narsaga men bitta yechim qilaman. Hamma rozi meni yechimimga. Yaqinda toza havoni olib kelgan shirin polvon bilan narqovat olishadi. Bir usul ko'raylik. Xudo ixtiyoring bersin, qo'l ber. Amin, ikonga duo, qaytib kelganingdan keyin zot aytaman. Yana kim bor? Yo'q yo'q. Yo'q, hali bu tovoq emas og'aylar. Tovoq emas. Bu tovoq emas. Tovoqni hali qo'yganim yo'q. Endi hozir o'zimiznikilar bir narsa qilaylik endi. Ey, Ezos, Ezos bera kel. Ezos. Ezos. Yo'l olishdi. Bu zo'r kurash bo'lyapti mana. Endi shoshmanglar, endi o'zimiznikilarni ham olishtirib turay, Jamshid bek aka. Jamshid. Jamshidga o'zimizni polvonlardan bittasi qo'l ber. Kel. Jamshidga. Kel mana mana shundan shering bittan kel. Farqi yo'q, men qarayman, o'zimiznikini ham ko'rib turaylik. Bo'ladi. Qo'ltaylar. Bo'ldi, ikkovingga duo. Xudo xohlasa kiyinib kelgin, zotingni keyin aytaman. Ezoz ham hozir tinirovkada edi. Bugun ko'ramiz endi kichini. Bo'ldi, Nizom polvon bilan. Bo'ldi, ikkov qo'ltashar. Kiyinib kelgin. Yana kim qoldi? Kel, sen qo'lib ketyapsan. Kel bittan kel. Kel bittan kel, tez tez kel, tez tez kel. Muhsin hoji hozir. Bo'lami? Siz yaxshi. Ko'rib tursalaringiz bo'ladi. Ekonomni roziligini ajratinglar. Ekovga ikkita kel.
Ekranga ikkita kel chekkadan polvonlar. Ana ikkita yosh polvonga ham muhlat beringlar bekavlar. Ha, ajratatgan vaqt keldi. Bo'ldi, beg'ini ko'ramiz. Zor bo'layapti bu. Aka. Muxsin hojini ham chiqaring endi. Muxsin polvonni. Gəbi o mənəm, zor kürəş bolə yaptı. Ləkin layıqlar sağın qop getdi. 2300-dən ziyad adam tamaş axtırdı. Sırazı, 2300-də axtı eləyək, layıq sağın yemək elə. Hacı bilən, Buxaralıq palvan, Bahram, kürəşə yaptı. Sviyaz çotki, özləriz əxıra. Davay, tezliklərə. O'n qo'l tomonda tepada 3ta nuqta bor. Shunga kirsangiz kassa deb yozib qo'yibdi. Hozir avtomatikda turib, shuni kassani 720 ga qo'yasiz. Lakte mas kuramız. Zor kreş böyle yaptı. Hacan eki. Ake. Ake simi de sen. Rahmat. Bosa da misin Marko? Yavak bosa. Bosa kum. Sıkamasak. Ekkemin törüs kişi bulduk. Lak bas koyu ekkemin törüs de etkiz. Parazından palonla yok kim yaptı. Bazı Bahram palonundan şu Hacı Palvan kreşe yap. Karta numarımız Uskart. Halk Bankı'nınki. Telefon rakamını bana kök yazdığı için de kadar koyup biz. 0404. Ulan gün. Elbette. Atkama ki. 2.000 adım yakında mışıklar. Like bas koyalımız. Katta polvonlari o'rtaga kurashamiz. O'rtaga hamma chekkalab qolyapti. Brexatl suv yo'qmi? Mana shu Brexatl suv kerakda. Zafar aka telefonini oberamiz. Zafar aka, duoganlar. Like ham bir bosib qo'yaylik akalar. Qotib qoldi. 2400 odam kuzatyapti. Ey, ma. Bahrom. O'rtaga ket. Bu yer telefonim qaynab ketdi. Keladi, keladi. Hoji kelsang ham, hoji. O'rtaga. Hoji ke. O'rtaga kurash. Zaq chiqdi-ku. Nurbek palvon bilan. Buxorolik. Yaqin Abdulla. Nima degan qishloq deb yur? Qorayog'och mahallasi. Qorayog'och mahallasida bo'lyapti kurash. Ha, bo'ldi mana. Bitta mehmon tayyor. Kerif. Chingiz palvon kurashyapti. Muhammad Karim palvon ukasi. Zahid çıktık da kalasın. Evet.
Bo'ldi, bo'ldi, Chingizni olib beraman mana. Muhammad Karim ko'rayotgan bo'lsa, mana ukasini ko'rsatib beramiz. Ha, hozir bular aniq bo'lgandan keyin. Tushunmaydi. Ey, og'aylar, biz qoyilda men tushuntirib o'tganman. Qoyil yaramay qolgan polvon o'zi bekoldi oldiga keladi. Qoyilligini o'rtachi qo'ymay kelsa, o'sha zot beriladi. Mana yigit aka ilojim yetmadi, oyog'im ishib ketdi. Zotini bering dedi, qo'ltaylab qoyil, zotini bering to'liq. Qoyil ana shunday bo'lish kerak. O'zi to'g'ri tayda o'tirib, bitta odamni jo'natyorsa, qoyil emas u. Qoyil mana shunday qoyil. Arslan polvonlar eshitmadim, mana kelmagan bo'lsin. Kele, duogan polvonlar, duogan polvonlar, sen kim bilsin yerini? Kim? Oldu, Azrat, mana ikon Azrat. Muhiddin polvon. Yozing, Muhiddin polvon. Surxondaryo. E'zoz polvon. Samarqand. Ekorda 300 dollar bor. Amin. Xudo xolingiz. E'zoz chiqdi mana, e'zoz. Gap yo'q. E'zoz bo'lsin gap. Qizboy polvonlarniki nima bo'ldi ekan? Uncha necha bo'ldi shu ballarni? E'zoz. E'zoz polvon. Like ham sразу yetkazib qo'yaylik akalar. Sho'rchilar ham katta to'y qilib turibdi. Soat 2 da deyilgan sho'rchida. Endi ular 11 ga mi 10 ga degan. Men tushuntirdim. Soat 2 da e'lon qilinglar, polvonlar chiqib boradi. Ana, gap. Hozir mana endi 2 bo'ladi. 2 bo'lim qoldi. Birga yaqinlashyap. Shunday endi mana ular natija bo'yicha 2 bo'ladi. 2 da bo'lsa, bemalol ustun qilamiz. Shu narsani to'y qiluvchilar diqqatiga, to'y qilish, odamlarga bir tomosha ko'rsatish, polvonlarga bir narsa berish maqsadingiz bo'lsa, birovni nimasiga to'g'rilab qo'ymang. Bu kurashyap. Bu endi kechki afizni tugatayotgan ish emas. Natijasini ko'rish. Siz ham mazza qilingiz. To'g'rimi? Mustafa Hasan bilan ikki kunda aytdim. Bir kunda bo'layaptimi? Bu 9 dan birgacha tugatsak, sen 2 da boshla. Kun uzoq. Xudoga shukr, ob-havomiz ochiq. Buni yuradi bemalol bo'ladi. Yo'q deydi, biz ham shu paytda qilamiz. Mana shu paytda qilsin endi. Bo'lmaydi-ku. $100 pul qo'ydi, 3 million so'm. Qolib qoldi. Shirin polvon, Noqvat polvon, Nurbek polvon, Zohid polvon. Ke, tez-tezki faqat. Hatta swat bugun bo'lyapti. Promo efir. Siz qo'shdi. Tavoqlar bo'lindi o'zi. Birinchi emas, shunday nima qo'yiladi shu. Nurbek polvon bilan Zohid chiqdi. Azos. Azos, kurasha, azos. Ke. Nurbek polvon ke. Ortaya, ortaya.
Ortasını mı?